Ливия сабық рахбары генерал Каддафинің оғлы Сайфулы Ислам Триполи махкемесі томондан өлім жазасыға хүкім қылынды. У ва яна 8 кіші Муаммар Каддафи режиміге қаршы тинч норозілік чықшыларыны бастырыш білен бағлық ұрыш жинайетлерді айбдар дия топылгенлер. NATO азо davlatlarning shoshilinch yig'ilishida Turkiyaning Suriya va Iroq bilan chegara mintaqasidagi beqarorlikka qarshi amallari qo'llandi. Muzokaralar terrorizmning har qanday shaklini qoraluvchi bayonot bilan nihoya topdi. NATO Turkiya bilan hamkor ekanligini ta'kidlagan. Lekin BBC muxbirining aytishicha, yopiq eshiklar ortida Turkiyaning o'zini islomiy davlat deya atovchi guruh bilan kurdlarning PKK guruhi o'rtasidagi farqni ko'rmasligi yuzasidan xavotirlar mavjuddir. Malayziya bosh vaziri Najib Razzoq ko'p millionlik moliyaviy qalloblik tufayli o'z o'rinbosari va yana qator vazirlarni vazifalaridan bo'shatdi. Avvalroq janob Najib o'rinbosari bu qalloblikda bosh vazirning o'zi qanday rol o'ynaganligini ochiqlashga da'vat bilan chiqqandi.